Aka, yaxshimisiz? Nima bo'ldi? Bir 10 kuncha bo'ldi a kelganingizga. Ha, 10 kun bo'ldi. Ha. Mana shu sentyabr oyidan beri oshqozonim qiynardi. Beshta mana shu o'zimizni qishloq vrachidan tortib shaharlardagi eng zo'r menman deb o'zini ko'rsatgan gastroenterologlarda, xususiy shifoxonalarda ham yotib davolanib ko'rdim. 5 oyda, 8 oy ichida bir tiyin davlatni dorisidan, ukolidan foyda ko'rganim yo'q. Oxiri mana shu Shamsiddin oldiga kelib, bu xalq tabobati bilan shug'ullanar ekan, kelib shu bolada davolanib, mana 10 kundan buyog'iga o'zimni yaxshi his qilishni boshladim. Ovozlarim ham yaxshi bo'lib qoldi, og'riqlarim ham chekindi. Xullas, ozib ketgan edim. 15 kun, 10 kun, 15 kun ichida 6 kilo semirdim. Ancha yaxshi. Ko'rib, to'g'risi, qo'rqib ketgandim Juda sizni. juda yomon edi ahvolim. 45 kilo, 70 kilo вес im 45 kilo bo'lib qolgan edi. Shuni hozir вес im ham mana yaxshi bo'lib boryapti. Har kuni kelib maslahatini olib, tavsiya qilgan nimalaridan, o'tlaridan, boshqalardan foydalanyapman. O'zi ham, o'zida ham zapas bor, o'zi ham beryapti shu o'tlarni. Faqat Endi hozir ozayib qoldi, aka. Man endi yig'ib keldim. Nimaga o'tib oldim endi? Nima? Xalq tabobatiga. Bir tiyin foyda bermadi. Bir haftasiga 7 million, 8 milliondan pul sarf qildim. 7 tiyinlik ham foyda bergani yo'q. Davlatni dori ukollari, bilmayman. Podvaldan chiqadimi u dori ukollar, qaydan keladi, bilmayman. Bittasini yo'q. Ta'mi yo'q. Hammasi борga o'xshaydi og'zingizga olib ichayotganingizda. Bir qop Контроль yo'qda, aka, контроль. 5 safardan beri beshta больница da yotib bir qop dori ichdim. Bitta bir tiyinlik foydasi bo'lgani yo'q. Mana endi nimadan ko'ryapman foydani. Tabiiy nimalarni, o'tlardan.